Oddiy bo'lishi mumkin edi mashda o'tirganlarga, odamlarga bu savolim. Men oddiy xalq baribir ko'pchiligi bilmas ekanda, men kechagi e'londan kelgan fuqarolarimdan so'radim, obunachilardan so'radim. Birinchi marta mana yer uyga ko'chib keldi domdan ham. Uchastkaga keldi. U yer gazlashmagan, ko'mirga ehtiyoji bor. Etapma-etap mana shu mutaxassis o'zini og'zidan eshitsa, videoda yetti ko'rayotganda hali o'ziga osonroq bo'lishi mumkin. Nima qilish kerak? Birinchi navbatda ko'mir olmoqchi bo'lgan fuqaroki xonadon. İkinci navbatda nima qilish kerak? Uchinchi navbatda nima qilish kerak? Shuni bir tushuntirib o'tkazsangiz, shu ko'rayotgan odamlarga ham tushuncha bo'ladi. Chunki huquqiy savodxonlik va bilimlari kam bo'lgan aholini shu orqali o'zini ko'mirga ehtiyojini qanday qondirish kerak? Mahalla kompyuterga chiqish kerakmi? Nima qilish kerak? Qanaqadir hujjatlari kerakmi olish uchun? Shuni tartibini, endi oddiyroq savol bo'lishi mumkin, lekin ko'pchilik bilmas ekan shu narsani. Shunaqa savol berishdi menga. Hozir bizga ijtimoiy tarmoqlar orqali murojaat bo'yicha savol bo'yicha murojaatlar bo'ladi. Biz imkon qadar javob berib boramiz. Juda bir o'rinli savol. Shu siz aytganday o'sha bitta mahallaga keldi, qayerga borishga? Fuqaro qayerdan ko'mirni olish kerak? Toki u uyini ko'mir bilan isitishga majbur bo'layotgan bo'lsa. Mahalla fuqarolar yig'iniga raisiga e'lon qiladi, aytadi, borib murojaat qilish kerak, og'zakimi boshqa. Mahalla fuqarolar yig'ini haqiqatdan ham o'shani ko'mirga ehtiyoji bor, birinchi navbatda biladi uni, tanishadi, yangi ko'chib kelgan bo'lsa, umuman har bir xonadonni biladi va bu yerda mahalla raisi bittasiga e'tibor berish kerak. Bitta xonadonda nechta oila yashaydi? Choli kampir, ikkita o'g'li yashashi mumkin. Demak, uchta oila, uchta pechka bo'ladi. Demak, unga bir tonna emas, uch tonna berish kerak. Va mahalla agar aytaylik kuzda borib ko'chib kelib qolgan bo'lsa ham mahallaga borib qo'shimcha zayevka ro'yxatiga kiritish kerak. Va u ko'mir ta'minoti. Aytaylik Asakada tumanda turadigan bo'lsa, mahalla raisi Asaka hokimiyatni xabardor qilib, o'sha haliga 1 avgustgacha yetkazib bersa, ko'mir o'zbek ko'mir o'shani bularni buyurtmasi bo'yicha yetkazib beradi. Boshqacha aytganda, men ko'mir omboriga borib ko'mir olib kelaman deb chiqib ketish degan narsa to'g'ri kelmaydi. Chunki bularni ro'yxatida bo'lmaydi. Albatta, endi mahalla fuqarolar yig'inlari spravka olib kelib, boshqa qog'ozbozlik ham qilishi mumkin. Bular ham ko'rsatish mumkin, chunki men falon joyda ishlayman, ya yashayman, menga ko'mir desa bu bu yetarli emasda. Ko'mir aybdor bo'lib qolyapti, shu holatda ko'p qoladi. Chunki bilmaydi fuqarolar ko'mirga murojaat qilib, tartibani qanaqaligini. Endi mana hozir o'zlar bo'lsa, birinchi navbatda mahalla konfliktini ogohlantiraman. Mahalla konflikt orqali o'zbek ko'mirga murojaat qiladigan bo'lsa, shu orqali ko'mir olishlari mumkin ekan. Mana ko'rayotganlar ham shuncha hosil bo'lyapti. Fuqarodan egasi o'sha fuqaro mahalla komitetiga qani men ro'yxatga kirdimmi, yo'qmi deyish kerak. Bu yoz oyida, ha. Keyin qachon boraman deyish kerak. Keyin bitta mahalla 77 mahallaga xizmat ko'rsatadimikan mana shu Asaka. Har bir mahalla bir kun borib qolsa ham tirbandlik bo'ladi. Umri o'tib ketadi. Ikkinchi kuni ham ololmay qolishi mumkin. Endi o'shaning uchun mahalla hokimlik tasdiqlagan o'sha tasdiqli qaysi mahalla aytaylik. Bugun 3 vagon ko'mir keladigan bo'lsa, 3 mahalla, 4 mahalla aytdi. Boshqasi kelish kerak emas. Kelib, ortib navbat kutgan bilan ko'mir bo'lmaydi. O'sha tashkiliy ishlarda o'sha jadvalga amal qilmagandan keyin bu yerda talotop bo'lishi mumkin, tushunmovchilik, norozilik bo'ladi. Mana shu sizning savolingizga fuqaro mahalla raisi orqali oladi.